Ko'pchilik kommentariyda 10 kilovatdan 50 kilovatgacha bo'lgan quyosh paneli narxlarini so'raganlar. Shu narxlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. 10 kilovatli quyosh fotoelektr stansiyamizni bugungi kundagi narxlari 36 million so'mdan 45 million so'mgacha mavjud bo'lib, bularni panelni turini qarab, inverterni turini qarab narxlari o'zgaradi va yetkazib berish, установка qilish, электросеть ga ulash barcha xizmatlari ichida bo'ladi. 20 kilovatli quyosh fotoelektr stansiyamizni narxi 65 milliondan boshlab 84 milliongacha mavjud bo'lib, bundan yetkazib berish, доставка, установка hammasi ichiga kirgan. Servis xizmatlari ichiga kirgan. 50 kilovatli quyosh fotoelektr stansiyamizni narxi 150 milliondan 190 milliongacha bo'ladi. Buni ichida доставка, установка, servis xizmatlarimiz kiradi. Subsidiya alohida shu aytilgan summadan minus etib tashlanadi 20%.